Assalomu alaykum hammaga. Santexnika kapitalniy remont ishlarini boshladik. Kimlargadir interesin bo'layotgan bo'lsa, вот kommentariyada nomerlarni qoldiraman, telefonlashinglar. Santexnika объем juda ko'p, katta. Nima qilishlaring mumkin? Xod brigadalar bilan kelib, xod bitta master bo'lsalaring ham kelib ishlashlaring mumkin. Bizda santexnikada ish hozir oblastda bo'ladi to'lka. Областной patent kerak bo'ladi. O'zbek tojiklarga bo'layotgan bo'lsa, patenti borlarga, patent yo'qlarga farqi yo'q. Shunaqa. Kimlargadir interes bo'lsa, kommentariyaga nomerni qoldiraman. O'ynayotganda telefonlashinglar. Xo'sh, ishga kelaverasizlar. Объемda ish juda ko'p. Отопление, issiq suv, sovuq suv, kanalizatsiya, sirkulyatsiya juda объемida ko'p. Salomat bo'lasizlar.